Assalomu alaykum obunachilar. 21.02 topib qo'ydik. Tayyor holatda. Hadovoylari, motorlari, moslari, korobkalarida ishi yo'q. Tayyor mashina. Minishga tayyor qilib berilgan 4 ta balon rabochiy yaxshi holatda. Yana 1 yil, 2 yil xizmatlarini qilaveradi. Yiliga keladigan bo'lsak, mashinamiz 77-yil. Rasxodlari yo'q. Motorimiz 06 motor. 65 talik temir metanimiz bor. Texpasporti yangidan, gaz pechati bor. Generalniy prosvedanerimiz nomiga o'tish hamma narsa bo'ladi. Oldi tomonlari, lanjironlari butma-butun ekan akalar. Benzinga ham yurar ekan mashinamiz. Elektronika tramblor. Akkumulyator rabochiy yaxshi holatda ekan. Qishda antifrizda yurgan ekan. Hozir antifrizgacha suv aralashib qo'ygan. Salon tomonlari ham yaxshi holatda ekan. Chexol poli, ashibkalari bo'lgan. Maytfon kalonka endi kelishilgan holatda qo'yib beriladi. Orqa tomonlari yaxshi holatda ekan, orqalari ham chexol poli bo'lgan, tayyor. Orqa kapotni ham ichini chiroyli qilib berishibdi. Polilar solib, chiroyli qilib, tekis qilib, yuk yuklasa bo'ladigan qilib qo'yishibdi, tayyor qilib. Mashinamiz 07 buferda ekan. Bagajga ruxsatlari bor mashinamizni. Oldi orqa 07 bufer qo'yilgan ekan. Chiroyli qilib berishibdi, mashinani tayyor qilib minishga tayyor qilib berishgan. Mashinamiz Marg'ilon shaharda turibdi akalar. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 20 million deyapti-ular. 20 milliondancha tushib berasizdik. 15 millionga bo'lsa berilar ekan oxiri. Mashinamiz yangi texpasport, gazga pechati bor, bagajga ruxsatlari bor, generalniy prosvedanerimiz nomiga o'tish hamma narsa bo'ladi. Telefon nomerlariga keladigan bo'lsak 99 322 88 48 99 322 88 48 shu nomerga aloqaga chiqaverasizlar akalar. Dastavka xizmatimiz bor.